Diqqat, shoshilinch xabar. O'zgidromet O'zbekistonda 29 aprel kuni qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling. 29 aprel kuni Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kunduzi 29-31 daraja issiq bo'ladi. Samarqand, Jizzax va Toshkent Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ushbu hududlarda harorat kunduzi 28-33 daraja issiq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Tog'li hududlarda harorat kechasi 5-10 daraja, kunduzi esa 18-23 daraja issiq bo'ladi.